videomizda bize yangi versiyalarda o'rganamizda. Yana qotish bor, unga ahamiyat bermanglar. Yangi versiyalardir, lekin mana bunaqa narsalar juda ko'p paydo bo'lib ketyapti. Omatimda qaranglar borligida. Xo'sh, Minecraft ozgina joylarda qotish bor. Bir balam yo'qdim, shundan bo'tdi. Hozir o'shani o'chiramiz chunki u juda yo'q. Bakın. Da valla u juda ham Minecraft'ni qotityordi. Meni Minecraft'im emas u, Minecraft qotityordi. Umuman yana bo'lmayapti vashi. Chanklar ham pastda 2 emas, pastda. Kerak hozir kirsin emi? Kira qol. Mana kirdi. Bizda hech qancha şeydir yo'q. Okey. Ozgina qotish qoldi. Xo'sh, bu nechada bizda? Yangi Minecraft'larda nimagadir oddiy narsalar hisob tashlashibdi. Aytdi oltin blokni bu bilan zolota kilkalar olmaydi. Va bizga mana shunday narsalar qo'shilgan. Chunki sizlar bilan bu narsalar qandayligini bilib olsangiz bo'ladi. Xo'sh. Ya'ni bu Minecraft'da men buni to'xtaylar, buni nima? Mana bu nima? Hamma ham aytganki, mana shu nimaligini keyin qo'yib ko'rgan, keyin bilganki, bu men skelet ekan, bilmayman. Va Copper Golemni ham qo'shdi. Chunki bu Copper Golem sizga. Xo'sh, biz hozir bitta sandiq olaylik. Qani sandiq? Sandiq mana shu yerlarda bo'lardi. Men eski versiyalarga yo, shunaqa narsa. Har xil suratlarni ham qo'shganni men ko'rganman. Har xil suratlar qo'shib o'tishgan Minecraftga deganlarini ko'rganman. Давайте qilib ko'ramiz. Xo'sh, ozgina devor quraylik biz. Xo'sh, mana. Har xil suratlar qo'shganni ham ko'rganman-da. 1 2 3 4 mana. Давайте buni mana shunday qilib qurib har xil suratlar ilamiz. Ati qo'limda surat turibdi. Shunchagina surat bor o'zi. Xo'sh. Mana shuncha katta darajada qildim va ko'rdingchi, bu oddiymi? Yo. Bu oddiy Minecraft'da bor. Mana buni uyimizga ilib qo'ysak bo'ladimi? Copper Golem deyman. Golemni nimaligini ko'pincha odam biladi. Ko'pincha video chiqarmay qo'yganim uchun xuddi shunaqa video chiqarishga majbur bo'ldim. Sizda shuncha narsa va sandiqlar ham bor. Biz hozir shu yerga sunduq deymiz. Anaqsil. Давайте mashina sunduq deymiz va bizga chiqadi. Mana bizga har xil sunduqlar chiqib keldi. Bu sunduqlardan nimaga bo'lsa-da, chunki bu har xil sunduqlar. Internetda nimaga bossam, amal bekitib bosib olamiz. Xo'sh, qaranglar. Har xil sunduqlar ham bergan bizga. Ya'ni mana bu va bular har xilligidan har xilchasiga yopishib qo'yaveradi. Chunki mana men hozir boshqacha sunduq qo'ydim. Ichi xuddi shunaqa edi, просто bu dekoratsiya. Xo'sh, bularning nimasini aytib ketadigan bo'lsam, qaranglar. Bularni aytadigan bo'lsam, hozir sizlar mana shu ustida nimaga sakrab o'tolmayapman? Shuni o'ngashim kerak. Upravlение. Grafiki. Качествоdan. Yo'q. Ko'chadan. O'nga qo'yaylik. Shu shekilli. Kerakchi, yemasam sekin. Xo'sh, bular ichi bir xil. Hozir men buni ichiga va mana shuni ichiga bittadan jajilka solaman va bittasini ichiga eshik va yana eshik. Hozir qaraylik. Xo'sh. Buni ichiga ham bitta eshik mana. Va bir ichiga ham bitta eshik.
sizlar hozir bitta ko'paylik go'limni ko'targan bo'lsanglar, kechirasani biratishga. Hadi chiq. Davay, u mana shunday mayali sandiq eshak. Ha mayli, uni to'q qo'yamiz. Bu yerlargacha sandiqlarni qo'yib chiqamiz. Va qaranglar, u sandiqning ichini qaraydi va uni ichida hech narsa yo'qligini ko'radi. Va bu ham qaraydi va buni ichida hech narsa yo'q. Keyin mana oddiy sandiqni qarashmayaptimi? Bizlar zaifal holatlar oddiy sandiqni qarash kerak ekan. Va mana shunaqa sandiqni qarashyapti. Bunday va ular qaraydi va ichidan eshikni olishadi. Va şöyle çıkak kabardı bu. Ya da hem sende de bir sindir vardım. Bak içi de sandırdı. Ben şu şeyle konuşmayacağım mı? Bulardan bacadır görmeye gitti. Davayçı bulmasam bir koyacağımız. Davay koyuyorlar. Hey. Biz de bak varsınız ay benizin. Qaraydi. Ular mana shunday sandiq ichini qarashadi va buni ichiga mana shunaqa nima edi soladi-da yo'lovchi. Yana keyin narsalarni qaraylikchi, yana nimalar qo'shilibdiki Minecraftga. Nima? Bu nima bo'ldi? Bular nima bo'ldi? Olamiz. Ada bu har xil bloklardan ekan. Давайте mesela bularda smartphone kirpiti. Minecraft. Uy qurishingiz uchun juda zo'r xaraktermi? Minecraft siz uchun eng zo'r bloklar. Uy qurishingiz uchun zo'r va cho'tka medalar. Va siz mazza qilib bularni ishlatishingiz mumkin. Xo'shda, yana o'zimga eshitilishi kerak-ku. Garchi bolalar nimagadir ular hech qachon olishmayapti. Xo'sh, men hozir bu Minecraftni juda mazza qilib o'ynayman. Mana shu joyga kirib ko'raylikchi. Bizda mana buni qani mana shuni tekshiramiz hozir. Garchi bitta otam menejimiz kerak. Loshat. Bu zombi ot, mana oddiy ot. Askeletli ot. O'zchan bilmaydi Minecraft. Xo'sh, va bizga egar kerak. Egar desa, birgilar to'xta eder. Men bergimi? Egarda yozib bormi? Egarda ham yasash craftini bilmayman-ku. Endi egarda men so'zlaymiz. To'xtab bu qanaqa nima bo'ldi? Unda mana qanaqa nimalar bo'ldi? O'ta boshqacha. Yalnız individual. İzleverdim. Mana shunaqa no 100%. U yerda topganimcha bir balar o'tib ketaman. Lekin yo'q. Xaltachalarni ham qo'shganini men bilaman. Mana bular. Tanam eshitib keladikchi. Давай, eshitib kelamiz. Buni uchun plastinka. Ondan necha baho berasiz? Men bunga 10 dan 10.
bitta ovozini mazzaqlayashdingiz. O'zni ko'taramiz va qani go. Bu yerda o't bor ekan. Xo'sh, ikkinchisiga. To'xta. Zo'rligini. Qo'yingizin. What the fuck? Bunga men nima qo'yaman? Okay. Bu borligini bilmabman. Qara, artefaktiga nima edi? Nimasi bor-ku, kerakchi. Menimcha xuddi shunaqa nima chiqaradi-da, xuddi shunaqa chiqaradi. Xuddi shunaqada kerakchi. Bu qishloqqa shuni cholaveradi. Qishloqqa cholaverganidan asabda o'ynaydi. Keyin men uni har doim hamma o'ylaganki, uni Junela yasamadi. Lekin u yasamaydi. Yasamaymas ekan, mayli. Uxlaymiz nima ham derdik, uxladik fana спимо радость. Давай, mana bu shunaqamidi? Давайте buni eshitib ko'ramiz. Qani go. What the fuck? Bu. Yaqinda shunaqa videosi ham chiqadi. Bola sizlarga har doim xayr va sizlarga umid tilaymiz va hammaga paka.